Плановый operatsiyamiz. Hayratli holat. Bu ayolimizda 6 yildan beri menopauza, lekin 20 yillik spiral oldirganlar. Spiral olingan, lekin baribir og'riq bor. Uzida yana spiral bor, MRTda ham bachadon bo'shlig'ida nimadir bor degan diagnostika berilgan. Xo'p, mana. Ого, ой, мне нравится, как такая атмосфера здесь сегодня. Spiral oldim deyishgan, nima olishgan bilmaymiz. Yana qiziq holatlardan biri, bir marta bitta ayoldan bittada 3 ta spiral olganimda hayratlangandim, lekin spiral olindi desa ham bachadon ichida yana spiral chiqqaniga yana bir bor bugun hayratlanyapman. Hozir 20 yillik spiral, o'rtoqlar. Spiralni oldik. Bachadon bo'shlig'ini mana reviziya qilyapmiz. Gisteroskopiya ham plyus tarafi shundaki, biza максимальный a'zoni himoya qila olamiz. Spiralni oldik, mana ko'ryapsizlar, hech qanaqa qonash ham, belgisi ham yo'q.